Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan shahar transport inshootlarini ekspluatatsiya qilish fanidan onlayn dars mashg'ulotlarini olib boramiz. Demak, bugungi mavzuyimiz shahar ko'cha va yo'llari asfalt beton qoplamalarining ekspluatatsion xususiyatlarini pasayish sabablari va yuzaga keladigan nuqsonlar haqida dars mashg'ulotlarini olib boramiz. Qoplamalarda sodir bo'ladigan deformatsiyalar, ezilish, siljish, to'lqinlar, yaxlit to'shamada esa tarnovsimon izlar va notekis cho'kishlardan iborat bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, sodir bo'ladigan deformatsiyalar natijasida ezilish, siljish, to'lqinlar paydo bo'lyapti mana. Tasvirda ko'rayotganingizdek, yaxlit to'shamada esa tarnovsimon va notekis cho'kishlardan iborat bo'lib bormoqda yo'llarimiz. Qoplama ishlatiladigan materiallarga sifatsiz ishlov berib, yotqizilish tarkibida suv borligi, mana suvni ko'rib turibsizlar. Tufayli sementobetonli va asfaltobetonli va organik bog'lovchilar bilan ishlov berib, yotqizilgan qoplamalardan harakat qatnovi ta'sirida zararlanadi. Zarralarni donalab ajratib turishi natijasida uqalanish, mana ko'rib turganingizdek, uqalanish sodir bo'ladi. Qaynoq holda yotqizilgan qorishmalarni ortiqcha qizdirib, kam yopishqoqligi, ya'ni qizdirilganini aytganda, mana bu yerda ta'rif berib o'tayapmiz. Kuydirib qo'yilganda, me'yordan ortib ketganda, kam yopishqoqli bog'lovchi ishlatilsa, kam yopishqoqli sodir bo'ladi. Ishlatilsa, uni me'yordan kam miqdorda qo'shilgan qoplama qotir yuza tashkil qilgan. Pardasimon bo'laklanish sodir bo'ladi. Joyida tayyorlab qurilgan sementobeton yangi qoplama sovuq ta'sir etishi va sifatsiz material ishlatilganda palasali bo'laklanish kuzatiladi. Ya'ni mana bu yerda ko'rishingiz mumkin mana. Yorilib, mana birinchi guruhda ob-havo ta'siridan paydo bo'ladigan deformatsiyalar deb. Yoriqlar, ya'ni bular qanaqa bo'ladi ob-havoda? Yoriqlar, past balandliklar, post tashlashlar, uvalanish, erish va eskirish hisoblanadi. Ikkinchi guruhimizda ko'rsatilgan transportning mexanik ta'siridan paydo bo'ladigan deformatsiyalarni nimaga aytamiz? Yemirilish, iz bo'lib qolish transportdan paydo bo'lar ekan bular. Ishqalanish, chuqur cho'kish, ezilish, yuklar mana shu yuklar ta'siridan, hammasidan yoriqlar, qoplamaning mana shu sifatsizlanishiga olib kelar ekan. Demak, 3-chi guruhimizda tuproq va gidrogeologiya omillari natijasida paydo bo'ladigan deformatsiyalar. Qabarish, bikirlik qoplamani egilishi, bo'ylama yoriqlar cho'kishi va hokazolar sodir bo'lar ekan. Yo'l qoplamasi sirtining g'adir budurligi, transport vositalari g'adir budurligining qoplama bilan tishlashishiga sabab bo'luvchi yo'lning muhim transport foydalanish ko'rsatkichlaridan hisoblanadi. Transport vositalari harakatlanganda qoplama sirtining g'adir budurligi qisqa chastotali tebranish natijasida vujudga kelgan to'lqin uzunliklari 3-10 metr santimetrgacha bo'lgan notekisliklar yig'indisidan iborat. Transport vositalari g'ildiragi yo'l qatnov qismining sirti bo'yicha sirpanishga qarshiligi tishlash koeffitsientini orqali aniqlanadi. Tishlash koeffitsienti transport vositasining xavfsizligi va tezligiga bevosita ta'sir qiladi.
quruq va tekis qoplamalar zamonaviy avtomobillarning turli xil tezlikdagi xavfsiz harakatlanish sharoitlari va tishlash koeffitsentlarining yuqori darajada bo'lishini ta'minlaydi. Ya'ni mana yuqorida ko'rsatib o'tilganimizdek, mana ikkinchi guruhda yemirilish, iz bo'lib qolish, ishqalanish, chuqur cho'kish, yuklar mana shulardan mana tishlash koeffitsentlarimiz o'zi yo'qolib borib, asosda mana asfaltning ma'lum bir muddatda, masalan, o'zini muddatini oqlamasdan undan oldinroq sifatsiz darajaga kelishiga olib keladi. Ya'ni yo'l qoplamalarining sirti g'adir-budirligi bo'yicha quyidagi turlarga bo'linadi. Ya'ni 4 ta turga e'tibor beramiz. Tekis mana, tekis deb ko'rsatib qo'yilgan. Tekis g'adir-budirlikning o'rtacha balandligi 0.3 mm'dan ortiq emas. Ya'ni 0.3 mm'dan ortiq bo'ldimi, o'zi u tekisga kirmaydi. Mayda g'adir-budir o'rtacha balandligi 3 mm'dan 1 mm'gacha, ya'ni mayda g'adir-budirlikka kirib ketar ekan. Mayda g'adir-budirligimiz 1 mm'gacha deb oladigan bo'lsak, o'rta g'adir-budirligimiz o'rtacha balandligi 1 mm'dan 2 mm'gacha bo'lgan balandlikni olib kelar ekan. Ya'ni yirik g'adir-budirligi va eng oxirgisi bu 4-tinchisi deb hisoblasak, yirik g'adir-budirligi ularning o'rtacha balandligi 2 mm'dan ortiq bo'lgan hollarda hosil bo'lar ekan. Ya'ni 4-chi guruhimiz yuqorida izoh berilgan 3 ta omillarning o'zaro hamkorligi ta'siridan paydo bo'ladigan deformatsiyalardir. Ya'ni mana bu 3 ta guruhda boya sizlarga ta'rif berib o'tganimdek, uchalasi bilan bog'liq bo'lib, bir-biriga bog'liq bo'lgan holda 4-chi guruh, ya'ni yuqorida izoh berilgan 3 ta omillarning o'zaro hamkorligi ta'siridan paydo bo'ladigan deformatsiyalar. Ya'ni buni har xil deformatsiyalar deb aytamiz. Ya'ni endi 5-chi guruh deb aytsak, 5-chi guruhimiz ishlab chiqarish kamchiliklari natijasida paydo bo'ladigan deformatsiyalar. Ya'ni bitumimiz kam qo'shilgan bo'lishimiz me'yorida yoki harorat sovib qolganda yotqizilgan bo'lishi mumkin asfaltimiz. Xullas, mana shu ishlab chiqarishning zavoddan keladigan kamchiliklari asosida mana deformatsiyaning hamma turlari deb atar ekanmiz 5-chi turlarimizni. Shuning bilan mana bugun qisqacha mazmuni shulardan iborat darsimizni. E'tiboringiz uchun rahmat.